Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz muxlislarimiz, aziz vatandoshlar, sizlar bilan xursandman ko'rishib turganimizdan. Mana ko'rib turganingizdek, Roland YA7 elektron cholg'u asbobi. Bugungi mehmonimiz Tojikistondan Xo'janddan O'tkir akamiz tashrif buyurgan. Assalomu alaykum O'tkir aka, akajon, tuzumisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshi keldinglarmi? Tojikistondan tashrif buyurildi. Xalq bilan so'rashib qo'yaman akajon. Assalomu alaykum. Omonmisiz, yaxshi keldingizmi O'tkir aka, charchamasdan? Xonadonlar uydagilar yaxshimi? Xo'janda tinchmi? Tinch. Tojikistonda Qodir Mirashurov, Abdulov Olimp uyidansiz. To'g'rimi? Ha, gap yo'q lekin. Mana sekin bugun Xudo xolisi Alloh nasib qildi. Mana Roland YA7 olish niyatida bizani Toshkentga, ya'ni bizani xonadonimizga, bizani studiyamizga tashrif buyurdilar. O'tkir akamiz. Bu instrument haqida O'tkir aka bir og'iz batafsil azgina bir muxlislarimizga bir gapirib bersiz, kim xudo xohlasa instrument ochib, bu yo'l bilan tanishtiramiz. Akajon, marhamat. Instrumentni tushundik. Keling, keling, aka. Ovozlari ma'qul, usullari juda joyida yozilgan ekan. Hamma jihatdan bizni qoniqtirganligi sababli havasimiz bor edi, mana kulib oldik, rahmat. O'tkir aka, omon bo'ling, yaxshi kunlik ishlating, akajon. Alloh taolo muborak qilsin. Rahmat. Yaxshi kunlarga o'zbegimni yaxshi kunlariga ishlatish Alloh nasib qilsin. Xonadoningizga Allohdan fayz barakot, tinchlik, xotirjamlik so'rab qolamiz. Yaxshi kunlar bo'lsin. Azizlar, marhamat, O'tkir aka, ochamiz endi bu instrumentni, to'g'rimi? Ochamiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ochamiz. Juda ko'p insonlar xonadonimizga mehmon bo'lishadi. Xohlasa endi har xil do'stlarimiz kelishadi. Siz aslida kimlar bilan yurgansiz? O'tkir aka, mana bundoq keling. Uyalmasiz, aka. Bundoq yuring. Mana ekranga qarab. Abdulov aka bilan yurgan ekansiz. Abdulov Oliyev bilan yurgan ekanlar. 90-yil yurganmisiz? Ha, 90-yildan keyin. Ha. Rustam aka Oliyev bilan. Abdulov Oliyev bilan. O'sha paytda qanaqa instrument ishlatgansiz? Abdulov aka. Shu paytda yonlarda yurib, Roland DB50 D20 instrumentlardan chalgan ekanlar. D20, Roland D20 dan chalgan ekanlar. U paytda Roland D20 da O'tkir aka. Roland D20 instrumentlari aka bu juda qimmat turgan. Bitta uyni puli turgan. 15 ming rubl, 800 rubliga 15 ming rubl turgan. O'sha paytda eslaymanda 90-yil Roland D20 instrumenti elektron cholg'u asbobi 15 ming rubl turgan. O'zimizniki bo'lmagan. U paytda hech kim olib keltira olmagan. Nima deydi, imkoniyati bor odam qanaqa tanish bilish qilib Yevropadan yoki Yaponiyadan yoki misol uchun Amerikadan tanish bilish qilib olib kelishgan, to'g'rimi? U paytda instrumentlar kam bo'lgan. Hozir shunaqangi bir instrumentlar, yangi soundlar, yangi ovozlar, hamma imkoniyatlar bir keng bo'lib ketdi, O'tkir aka. Chunki o'shaning uchun hozirgi paytda yoshlarga men tavsiyam shuki, hozir O'zbekiston yoshlarimiz, muzikantlarimiz hamma imkoniyatlar bor, informatsiya ko'p. Faqat azgina bo'lsa ham, nima deydi, ishtiyoq, chin dildan mehnat qilsa hamma narsaga Alloh taolo bir erish nasib ro'zi aylaydi. Faqat azgina mehnat kerak, akajon. To'g'rimi, O'tkir aka? Okay, mana xohlagan instrument ochyapmiz. O'tkir aka, azgina suhbatlashyapmiz endi xalq bilan. Siz bilan mana xalqqa bag'ni qiziqdi. O'tkir aka, mana instrumentni ochdik. Salimda qo'yamiz. Ha. Aziz muxlislarimiz, mana O'tkir akamizga Alloh taolo instrumentlarni muborak qilsin. Yaxshi kunlarga ishlatsinlar. Xudo xolisi, mana O'tkir aka instrument ochildi. Yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat. O'tkir aka, salomat bo'lishga majbursiz. Sağ ol. Alloh taolo xonadoningizga fayz barakot bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Azizlar, shoshiling. Hozir inshaalloh Xudo xolisi skidka oy ketyapti. Keyingi mijozimiz siz bo'lishingiz mumkin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha azizlar. Salomat bo'lishga majbursizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.